ilgari ketgan jamiyalarni ham ko'ramiz ki unda ham erkaklar sahna olishi muhim va ham ayollarni. Agar bizlar jamiyani bir qushga tashbih bersak, bu qush ikki qanoti bilan uchadi. Va ikki qanotini bizlar ayol va erkak deb tashbih qilamiz. Bir qanot bilan hech vaqt bir jamiya ilgari ketishi mumkin emasdir. Agar bir rasmiy idoraga ayollardan ishlovchimiz bo'lmasa, mamlakatni ilgari ketishi g'ayri mumkin. O'shandayki bir uyga bir ona avlodlarni tarbiyalashiga eng katta roli bor, jamiyada ham shunday roli bor. Agar bir qiz bola bir darsni yo o'qishni yo ilmni o'rgansa, ko'plarchaga bu yetishadi. Agar bir erkak o'rgansa, shoyat bir erkakka yetishtirsa. Bu Afg'onistonda buni endi ayniqsa Afg'oniston shimolida qizlarning shu ta'limdan mahrum bo'lgani qanday ta'sir qiladi ularga? Tamomi oilalar ustiga yomon ta'sir qo'ygan va yarmi nufusi mamlakat uyga o'ltirgan va bularda bir maoshi yo'q, bularda bir ishi yo'q, bularda bir harakat qilishi yo'q, bular bir bekor bo'lgan uyga qolgan va ba'zi ayollar, familiyalar hatto qizlarni majbur bo'ladiki turmushga chiqarsa va bu turmushga chiqishlari bu turmushga chiqqanlari biroz kichik singa bular oila bajartiradilar, oilaga tashkil beradilar va bular savoddan ham mahrum, ilmdan ham mahrum va bular o'z haqqini hatto tushunmaydiki nima narsa bo'lsa. Shu sababdan vaqti o'zlari savodsiz qolsa, beilm qolsa, bular imkoni borki bolalarni ham yaxshi tarbiya qilolmasa. Buni endi dunyo Tolibonga bosim o'tkazib kelyapti. Tolibon hech bir zamon bu bosimlarga tan bermayapti. Nima qilish kerak? Bu Tolibonning ko'proq buni endi shunga rozi qilish va maktablar darvozalarini ochish uchun. Unda bir qattiq fishor emas deb o'ylayman. Hozir fishorlar ham siyosiy shaklda pesh ketadi. Va fishorlar ham o'sha bizda ko'rib turibmiz-ku, qanday qilib bularni keltirdilar va nima raqam faysalalar Dohaga bo'ldi. Bu hamma ishlaydiki pardalarni orqasiga bular tuzaldi. Va shu kabi ki fishor ham keladi. Fishor ham bir fishor muhim va arzindiki voqean bularni yaxshi yo'lga ketirsa emas. Tolibon aytib kelyaptiki, biz qizlarning ta'lim va ta'lim olishiga qarshi emasmiz, lekin biz shu ta'lim tizimini islomga mos qilib keyin bularga ruxsat beramiz deyapti. Endi bundan oldin Afg'oniston ta'lim tizimi islomiy emas edi, ustoz. Afg'oniston bir islomiy mamlakat edi va hammasini hijobi bor edi va hammasi o'sha avvaldan ham erkaklar to sinni qonun erkak ayollar to qonuniy sinniga kirguncha davriy ibtidoyada ulesaga bular ayrim ayrim dars o'qish o'qiydilar va keyin bilim yurti tahsillarga borgandan keyin bular bilim yurtlarga birga tahsillarni pesh etdilar. Ammo bu qismatga ham bular ham hijoblari bor edi va ham qonundan murojaat qilidilar va ham bir islomiy shaklda bular maktablarga bor edi va hozir men bilmasam bular nimasini hijob deb aytadilar. Bunday ekan nima qilish kerak? Oqibat nima bo'ladi buna shunday ketaversa? Afg'onistonga fikr etaman o'sha kommuna avvaliya qonunlari ijod bo'ladi. Afg'onistonga ayollar butunlay ilmdan mahrum bo'ladi va hamchunon Afg'onistonda kishvari bir badbaxtlik, vahshat va dahshatga hozir ham bor bundan ko'proq bo'lib Afg'oniston bir yomon yo'lga qarab ketsa shoyat. Endi nima qilish kerak nihoyat? Faqat tamomi jami jahon qo'llarini bir etib qattiq tarin fishorni ustiga borib etsa va millati Afg'oniston ham boyat bellarini bog'lab bularga ham bir dalil va daloil bilan va bir maslahatlar bilan ilgari borsalar, yo maslahat yo zo'r. Bu xususda biron bir taklif bilan chiqqansizlarmi? Mana bu katta-katta tashkilotlarga boshirgan bo'lsalaringiz, ular nima deyaptir? Tojoyki qo'limizdan kelarchani ses chiqaramiz, aytamiz. Va ammo biron toza ma'yus biz. Jami jahonining ishlaridan va hamchunon toliblar ishlaridan.